uylarimizga kelib berib ketyapsizlar. Bu davlatimizga rahmat, prezidentimizga rahmat. Hammanglar bunchalik qilish oson emas, xalq rozi qilish ham oson emas. Albatta, prezidentga birinchi o'rinda rahmat aytaman. Chiqmayapmiz ko'chaga, xudoga shukr. Hamma yoqda mana olib kelib beryapti, bor. Ishlatyapmiz, bemalol. Xudoga shukr, hali ostona oxlab chiqmadik. Endi chiqdik mana bugun ko'chaga kelganligi uchun. Mana savdo sotiqlarga, hokimlar, mahalla faollarimizga rahmat aytamiz, bizni xabar olayotgan. Ko'chada bemaqsad yurganlar, niqobsiz yurganlar qonunlarda belgilangan jarimaga tortiladi.